demak bizda nina bilan insonni badaniga dori yuborish tushuniladi. Mana shu dori yuborish ikki xil bo'ladi. Birinchisi terini ostiga yuborish, ikkinchisi qon tomiriga, insonni ichki tarafiga yuborish. Avvallari ulamolarning ko'plari ukolni qaysi turi bo'lsa ham ro'zani ochadi. Shuning uchun ro'zador odam ro'zam ochilmasin desa, ukol qildirmaydi degan fikrni aytishar edi. Lekin keyinchalik tahlil va tadqiq bilan o'rganilgandan keyin terining ostiga qilinadigan ukollar insonni ichki a'zolariga, qorin uchaklariga yetib bormasligi, taom o'rniga o'tmasligi aniq bo'lganidan keyin ulamolar demak mana shu dori yuborish uslubiga qarab ro'za ochiladi, ochilmaydi deydigan holga o'tishdi. Bunda demak tomirga qilinadigan ukollar, ozuqa bo'ladigan, kishini ichiga, uchaklariga, qorinlariga dorini yetkazadigan demak uslublar, ukollar ro'zani ochadi. Terining ostiga dori yuboradigan demak uslubda ro'za ochilmaydi degan xulosaga keldilar. Bu quruq fatvo uchun aytilayotgan